Har birimiz omonatmiz. Jonimiz omonat. Sevgan tanamiz, ko'zlarimiz, qo'l va oyog'imiz omonat aslida. Ota va ona, bolalar, sevgan insonlarimiz, ular ham bizniki emas. Egalik qilaman demang, o'z tanasiga ega bo'lolmaydigan haqiqatda yashayapsiz. Hammasi vaqtinchalik. Hammasi. Sinovdamiz. Noshukurlik va mayda-chuyda uchun arazlashib, urushib, talashib umringizni o'tkazmang. Abadiy emasmiz. Haqligingizni isbotlash uchun kelmagansiz bu yerga. Seving, seviling, mehr ulashing, yaxshilardan bo'ling. Sizni qadrlaydigan insonlar borligiga shukur qilib, hammasi uchun minnatdor bo'lib yashang. Uxlab, qayta uyg'onishimizni hatto bilmaydigan nodonlarmiz. Haqiqatni insonlarda emas, haqiqatni asliyatda.